Tarixni so'zlama menga, ey odam. Bitta chalib bergin cho'li Iroqni, bitta chalib bergin, toki yana ham yaxshiroq ajratay qorani, oqni. Bu kuy asrlarning bag'ridan tortib, cho'llarda toliqqan horg'in karvonday ming xil taqdirlarni ustiga ortib, qalbimdan jimirlab o'tadi qonday. Tarixning eng olis qatlamlarida armonda uxlagan orzu alamlar dunyo manglayiga ajin tushirgan dardni, qarilikni yaratgan g'amlar, sahro chechagining ayanch kulgisi, yomg'irdan jon kirgan tuproqning isi, hammasi o'tadi qalbimni o'yib. Tuya bo'ynidagi qo'ng'iroqlarning tashnalik eslatgan jarangi bo'lib, hammasi o'tadi qalbimni o'yib. Tarixni so'zlama menga, ey odam, bitta chalib bergin cho'li Iroqni, bitta chalib bergin, toki yana ham yaxshiroq ajratay qorani, oqni. Haddidan oshganga uni chalib ber, do'stlar diydorini g'animat bilmay sarobga shoshganga uni chalib ber. Chalib ber, chalib ber, andisha qilmay o'tmishni so'zlama, o'git kerakmas, shu kuyni bir marta chalib bersang.